بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله تعالى تراويه كيچلارمزنى مبارك باد ايلسن پروردگار عالم اقلياتكن قرآنلارنى تراويح و تحجد نمازلارنى درگاهده حسن قبول ايلسن Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sellem etediler. Hayru yevmin talaat fihi şemsu yevmel cum'a. Fihi hulika adam. Fihi udkhilel cenne. Fihi uhrice minha. Ve fihi tequmu sa'a. Peygamber aleyhisselam etediler ki künlerinin en yakşısı cum'a künüdür. Cum'a künüde Hazreti Adem'ni Allah Ta'ala yarattı. Juma kunida Hazrati Odamni Alloh taolo yaratdi. Hazrati Odam alayhi salatu vassalomni yaratilishlari juma kunida bo'lgan. Va fihi udkhilal janna. Hazrati Odam jannatga juma kuni kirgizildilar. Va fihi ukhrija minha. Jannatdan chiqqan kunlari ham juma kuni edi. Nima degani bu? Hazrati Odam jannatdan chiqdilar degan nima degani? Yerda hayot boshlandi degani. Odam alayhissalotu vassalom tushishlari bilan yerda hayot boshlandi. Demak, yerdagi hayot boshlangan kun ham juma kuni hisoblanadi. Va fihi taqumus sa'a. Juma kuni qiyomat qoim bo'ladi dedilar. Demak, hayotning boshlanishi ham juma kuni bo'lgan, hayotning so'nggi kuni ham juma kuni bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar: "Fihi sa'atun la yas'alulloha 'abdun" qoiman au qoidan illa u'tiya la. Juma kunida bir soat bor, bir muddat bor, bir vaqt bor. O'sha paytda banda agar Alloh taolodan nimani so'rasa, Alloh taolo bandaga o'shani beradi dedilar. Juma kunidagi duo qabul bo'ladigan soat, juda qabul bo'ladigan vaqt, qandayki Laylatul Qadr kabi. Ramazon sharifda Laylatul Qadr bor. Laylatul Qadrdagi ibodatlar 1000 kechalik ibodatdan afzal. 1000 kunlik ibodatdan afzal va o'z navbatda juma kunida qabul bo'ladigan duolar ijobat bo'ladigan soat bor, vaqt bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham juma kunida duo ijobat bo'ladigan vaqt qaysi ekanligini aniq aytmadilar. Bir rivoyatda aytdilarki, juma kunining kirishida. Juma kuni qachon kirdi? Bugun soat 7 yu 20 da. Chunki avval tun keladi, keyin kun keladi. Hozir jumani tunida turibmiz. Ba'zilar aytadilarki, imom xutbaga chiqqan paytda. Ba'zi olimlar aytadilarki, juma kuni asr namozidan shom namozigacha. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aniq bir muddatni aytmadilar. Nima uchun? Toyinki banda butun juma tunu kuni ibodat bilan mashg'ul bo'lsin. Bir soatga, bir vaqtga ibodat qilib o'shanga suyanib qolmasin. Qadr kechasiday Abu Hanifa rahimahullohu taolo sar mazhabimiz aytadilarki, Laylatul Qadr bir oy Ramazon davomida bo'lishi mumkin. Bir oy Ramazon davomida Laylatul Qadr bo'lishligi mumkin dedilar. Mana shunday duolar ijobat bo'ladigan soatlarda turibmiz. Ham juma oqshomi, taroveh soati, Laylatul Qadrni umid qiladigan vaqtlardan va o'z navbatda Ramazon sharif. Bir necha fazilatlar, bir necha barakotlar jam bo'lgan bir vaqtda turibmiz. Juma olimlar aytadilarki, Alloh taoloni nazdida ikki hayit kunidan ham afzal dedilar. Jumaning sharofati Xudo taoloning nazdida ikki hayitdan ham afzal. Demak, shunday ulug' kun ekanligini payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bizga xabarni beradilar. Juma kunining o'ziga yarasha bizlarga yuklagan vazifasi bor, mas'uliyati bor. Hayotimizning boshlanishi jumadan bo'lsa, hayotimizning so'ngi ham juma kuni bo'lsa, demak jumaning o'ziga yarasha bizlarga yuklagan vazifasi, mas'uliyati bor. Ular nimalardan iborat? Juma kuni qanday ishlarni qilishimiz kerak? Juma kunidagi birinchi farzimiz juma namozini o'qishlik. Juma namozini o'qishlik farz. Ya ayyuhallazina amanu اذا نودي للصلاه من يوم الجمعه فاسعوا الى ذكر الله وذروا البيع
Ey iymon keltirganlar. Demak, xitob ilohiy buyruq hammaga emas. Iymon keltirganlarga, Allohga ishonganlarga, Qur'onga ishonganlarga. Ey iymon keltirganlar. Agar juma kunini azonini eshitsangizlar, albatta masjidga jumani o'qishlik uchun Allohni zikriga shoshilinglar, oldi sottini to'xtatinglar. Bu yerda olimlar aytadilarki, Alloh taolo ta'kidlayapti. Lekin Alloh taolo alohida ta'kid qilyaptiki, boshqa ishlarni to'xtating, jumaga boring. Demak, bu farz. Keyingisi, ana endi bu farzni ado etishlik uchun o'ziga yarasha ishlar bor. Birinchisi, mu'min musulmon jumani kirishligi bilan xursand bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom juma kunlari ko'p takbir aytganlar. Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh va Allohu akbar deganlar. Takbir xursandchilikning belgisi, xursandchilikning alomati. Keyingisi, qora kim aytganlardek, g'usl qilishlik. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar kim, g'uslu yawmil jum'ati vajibun ala kulli muhtalim. Balog'atga yetgan har bir odam ro'zi juma g'usl qilsin deb payg'ambar alayhissalom aytadi. Keyingisi, Kahf surasini o'qishlik. Qur'onning o'rtasi, Surai Kahf. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima. Oyatlari bilan boshlanadigan Kahf surasini o'qish. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar. Man qara'a suratal Kahf laylatal jum'ati aw yawmal jum'a kana lahu nurun ila yawmil qiyamah. Kimiki juma tunida yo juma kunida Kahf surasini o'qisa, qiyomatgacha unga nur bo'ladi deydilar. Boshqa bir rivoyatda sata'a lahu nurun ma bayna as-sama'i wal ard. Kimiki Kahf surasini juma tunida yo juma kuni o'qisa, yerdan osmongacha uning nuri ko'tarilib yorishadi deydilar. Kahf surasini o'qiganda. Keyingisi, jumaga juma namozini o'qishga vaqtliroq borish. Vaqtli endi qachon? 1dan 5 tagami? 5 minut bor jumagacha. Vaqtliroq borish. Avvalida borsa, bitta qoramolni ehson qilgandek. Undan keyinroq borsa, bitta qo'yni ehson qilgandek. Undan keyinroq bo'lsa, bitta tovuq bergandek. Undan keyin borsa, bitta tuxum bergandek. Imom amru ma'rufga chiqdiki, farishtalar ham kitoblarini, daftarlarini yopadilar. Imomni amru ma'rufiga farishtalar quloq soladilar. Nafaqat insonlar, imomni amru ma'rufiga farishtalar ham quloq soladilar. Keyingisi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ko'proq salovat aytishdi. Payg'ambar alayhissalom aytadilar. Yawmul jum'ati khayru yawmin tala'at fihi ash-shams fa aksiru fihi alayya min as-salati was-salam. Juma kuni kunlarning eng yaxshisi. Menga o'sha kunda ko'proq salovat aytinglar. Fa inna salatukum ma'rudatun alayya. Juma kuni aytadigan salavotlaringiz menga ko'rsatiladi. Sahobalar nima dedilar? Ya Rasululloh, siz vafot etsangiz, badaningiz chirisa, qanday sizga salavotlarimiz ko'rsatiladi? Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Inna Alloha harrama 'alal ardi ajsadal anbiya. Alloh taolo payg'ambarlarni jasadlarini chiritmaydi. Payg'ambarlarni jasadlari chirimaydi. Biz juma kuni aytadigan salavotlarimiz Allohumma salli ala sayyidina Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Mana shu salavotlarimiz Hazrati Payg'ambar alayhi salatu va salomga ko'rsatilar ekan. Faloncha bandangiz Abdulloh bobo sizga salavot aytdilar. 10 ta. Muzaffar qora aka 20 ta va hokazo. Yana juma kunining sunnatlaridan. Chiroyli kiyim kiyish. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bir kun sahobalarga aytdilar. Nahot sizlarga ikkita kiyimga pul yo'q. Juma uchun alohida kiyim qilib olsangizlar bo'lmaydimi dedilar. Ya'ni payg'ambar alayhissalom aytayaptilar, nahotki sizlarga ikki sidra libos olishga imkoniyati yo'q. Juma kuni uchun alohida kiyim qilib olsangizlar bo'lmaydimi deb Hazrat Payg'ambar alayhissalotu vassalom sahobai kiromlarga aytdilar. Demak, sahobai kiromlarga aytilgan hadis ko'rsatma, biz sizga ham ko'rsatma.
Juma kuni uchun alohida libos bo'lishi kerak. Jumani fazilati bor. Jumani sharofati bor. Juma mo'min musulmonlarni biz sizni bayramimiz. Juma hayotimizni boshlanishi. Allohdan so'raymizki, hayotimizni oxiri ham juma kunida to'g'ri kelsin. Payg'ambar alayhissalotu vassalom oq libosni yaxshi ko'rardilar. Oq kiyimni yaxshi ko'rardilar. Shuning uchun ilojisi bo'lsa, hammamiz imkon qadar juma kuniga chiroyli kiyinib, oq ko'ylak, oq paypoq ilojisi bo'lsa, chiroyli do'ppilarni qo'yib juma namozlariga borsak, va man yu'azzim sha'airallohi fa innaha min taqval qulub. Kimiki Alloh taolo hurmat qilgan, ulug'lagan narsalarni ulug'lasa, bu qalbidagi taqvoning dalolati deb Alloh taolo marhamat qiladi. Yana juma kunining fazilatlaridan. Xushbo'yliklar sepishlik. Xushbo'ylik sepishlik. Agar xushbo'yligi bo'lsa, payg'ambar alayhissalom aytadilar, juma kuni kunlarning eng yaxshisi. Bisotingizdagi eng yaxshi libosni kiying, xushbo'yligingizning eng yaxshisidan surting deb payg'ambar alayhissalom aytadilar. Yana misvoq qilishlik, og'iz toza bo'lishligi, jamoat joyiga boradigan odam tozalikka rioya qilishligi. Lekin alhamdulillah hozir ro'zadamiz. Hozirgi misvoq degani misvoq ishlatsa ham bo'ladi, lekin hozirgi tish shotkalari va uning kremlaridan ishlatsa bo'ladi. Lekin Ramazonda ro'za paytida uni ishlatish yaxshi emas. Iftordan keyin, saharlikdan oldin ularni ishlatsa bo'ladi. Lekin ro'za paytida ishlatish yaxshi emas, xususan ba'zilarini o'tkir hidi va o'tkir ta'mi bor, ularni ishlatish makruh deb olimlar aytadilar. Yana payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar kim jumaga keladigan odam bir boshdan o'tirsin. Saf tugagan joyga o'tirsin. Odamlarni ustlaridan, bo'yinlaridan sakrab oldinga kelmasin dedilar. Payg'ambar alayhissalom amru ma'ruf qilayotgandilar. Hazrati payg'ambarni amru ma'ruflari demak qiyomatgacha ummatni manhajini belgilab beradigan yo'l. Hazrati Rasululloh amru ma'ruf qilayotgan paytlarda bir kishi kirib keldi. Odamlarni bunday ajratib, oralaridan o'tib kelganda payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Ijlis laqad azayta va anayt. O'tirgin dedilar. Odamlarga aziyat beryapsan va o'zing kech qolgansan. Kech qolgansan, uni ustiga odamlarga ham aziyat beryapsan, o'tirgin deb Hazrati Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilar. Jumaning fazilatlari inshaalloh umuman mana shulardan iborat. Mana shu sunnatlarga amal qilmog'imiz darkor. Mana shu sunnatlarni inshaalloh tiriltirishlikka harakat qilmog'imiz darkor. Yana jumaning bitta sunnatlaridan buni olimlar aytadilar kim? Juma amru ma'ruf paytida uyqusi kelib qolsa nima qiladi? Joyini almashtiradi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar, kimiki uyqusi kelib qolsa, joyini sherigi bilan almashtirsin deb Hazrat Rasuli Akram alayhissalotu vassalom aytadilar. Yana bir sunnatlardan Payg'ambar alayhissalotu vassalom qo'llarni tashbikini, barmoqlarni bir-biriga kirgizishni namozdan oldin makruh sanardilar. Namozdan keyin bo'lsa bemalol dedilar. Shuning uchun namozdan oldin, ibodatdan oldin qo'llarni bir-biriga kirgizish, tashbih qilish makruh. Yaxshi amal emas. Namozdan keyin bo'lsa bemalol. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar, kimiki namoz o'qish uchun uyiga tahorat qilsa, masjidgacha yayov borsa, yo'lda biror bir gap gapirmasa va barmoqlarni bir-biriga kirgizmasa, borib namozini o'qisa gunohlari kechiriladi deb payg'ambar alayhissalom aytdilar. Mana shu yerda borayotganda barmoqlarni bir-biriga kirgizmasa. Mana shu ham odob, axloq, mana shunga ham inshaalloh diqqat, e'tibor qilmog'imiz darkor. Alloh taolo sayyidul ayyom juma kunini hammamizga muborak bot aylasin. Alloh taolo ilohi aytilgan sunnatlarga, farz va vojibotlarga amal qilmog'imizni hammamizga nasib va muyassar qilsin. Amin va robbul olamin.